Obunachilar, buqani idealdan so'raganmidingiz? Bugunga вообще zo'rlardan topib qo'ydik. O'sha Qirg'iziston buqalar desam, o'zimizni местный buqalar desam, hamma turidan bor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Shuhrat YouTube kanalining ashaddiy obunachilari, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Akalar, mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha arzonchilar va o'ptimchilar yig'ilgan qishloq Sariy qishlog'idamiz. Bu yerda sotiladigan buqalar bor ekan, o'shalar обзор ini olib beramiz. Kanalga bittadan like bosib, obunani bosib qo'yasizlar. Qani bo'lmasa to'liq ma'lumotlar Islomjon akamiz o'zlaridan olib beramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, Shuhratjon, keldingizmi, charchamasdan. Assalomu alaykum, bizim kanalimizni ko'rib turgan obunachilar, aka opa singillar. Xudo xohlasa bugungi juma ayyom kunlari hammalariga xayrli bo'lsin. Xudo xohlasa, Shuhratjon, yangi partiyalarimiz keldi. Siz ana mana chegirmasi ancha bittasini sotib qo'ydim. Yettitasi sotildi. Hop, mana shu yerdan bir oltitasi qoldi. Mana shu oltitalarini yengil narxlarda qo'yib beramiz. Soni kam, lekin o'sha sifatlilardan Ha, ko'rsatishni boshlaymiz. Kimda kimga o'sha Qirg'iziston buqalari kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, kelishtirib berishadi. Mana bu birinchisi. Birinchisi, bu ham qirg'iz. Qirg'iziston. Qirg'iziston. Oq quloq, oq tumshuq variantlaridan. Oyoq qo'llari polvon variantlari, stakan tuyog'idan deydi-yu. Orqa boshlari ham o'ta kelishgan. Shu orqa boshlar пачка variantlari. Bo'ylar qanaqa buni? Bo'ylari 1,10. Bo'ylar 1,10 santimetr. Buni narxi qanaqa bo'ladi? Narximi? Yengil qilib. Yengil narxlarda. Narxini qancha deysiz? 16 million 800 ming so'mga kamini qilib. Telefon qilishda 16 million 800 ming so'mga kamiga xayriga o'tib beriladi. Sunnati bor. Telefon qilgan odamni lekin ishi bitadi. Ishi bitadi. Mana endi keyingisi. Mana bular endi deydi, Shuhratjon, buni bo'yi 1,22 dan 1,30 gacha. 1,22 dan 1,30 gacha bo'ylari. Lekin o'sha 1,22 yemga tayyor varianti. Yemga tayyor, orqa boshlar, oyoq qo'llar пачка polvon variantlardan ekan, lekin pastdagi nomerlarga shoshilib aloqaga chiqsalaring, o'sha arqonga tushmagan variantidan. Lekin buni gardinlarini qarab, Judayam polvon variantlari. Hamma yo'q kelishgan narsa ekan. Xudo xohlasa olasiz, o'sha yemga tashlaysiz, yemga tayyor variantlari. Pulg'a keladi. Narxi Narxi ham qulay. Narxini qancha deysiz, yengil qilib? Yengil qilib 19 million 500 ming so'mga kamini qilib beramiz. 19 million 500 ming so'mga telefon qilgan odamga kamiga xayriga o'tib beriladi. Ana endi mana bu keyingisi o'sha Qirg'iziston shvedlar zo'ridan boqaman degan akalar uchun. Bu qirg'iz. Hop, Ikkita qirg'izim bor. U bilan bu. Qolgani Ikkita. o'zimiz местный порода. Порода si ham yaxshi narsalar, xudo xohlasa. Ikki dona qirg'iz buqa, lekin o'sha oyoq qo'llari polvon вообще zo'rlari. Shu orqa bosh пачка variantlari. Пачка variantlari. Olasiz, yemga tashlaysiz, yemga tayyor variantlari. Yemga tayyor varianti. Bu yosh narsa, hali kelajagi bor narsa. Shu yoshi ham hali lekin o'ta yosh. Kurakchi chiqargani bormi yo'qmi ichida? Ichida u birinchida bor. Boshida bir dona bor. Ana bo'lmasa buni bo'sh yurgan holni. Bo'sh turgan holda ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Oq quloq, oq tumshuq variantlari. Orqa boshi ham lekin juda пачка variantlari. Olasiz, yemga tashlaysiz, yemga tayyor variantlari. Kimda kimga agarda tushadigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, narxlarni kelishtirib, доставка sini qilib beriladi. Buni доставка si qayergacha bo'ladi? Доставка sidan o'ylanishmasin, Toshkentgacha qilib beramiz. Toshkentgacha yetkazib beriladi. Undan u yog'i ham kelishilgan holda qilib beriladi. Kelishilgan holatda yetkazib beramiz. Bu bir. Hop, bu birinchisi. Mana bu ikkinchisi. Gardinlarni. Old tomondan ham bir qator o'sha oyoqlar polvon variantlari, baquvvat variantlari. Endi mana orqa boshlarni olamiz. Shu orqa boshi ham пачка varianti lekin ideal variantidan. Bo'ladigan narsada, bo'ladigan narsa. Bu ikkinchisi mana. Shu olib foyda topadigan, baraka topadigan narsa lekin hammasi. Mana bu ikkinchisi endi. Bu ikkinchisi. Mana bu endi uchinchisi. Mana bu uchinchisi. Shu bu ham orqa boshlar пачка variantlari, lekin ideal variant hammasi. Orqa boshlar ko'rindi. Endi mana gardinlarni ham olamiz. Пачка variantlari. Bo'yinlog'i mana qaricham ketmayapti bu jonlar. Shu polvon variantlaridan. Oyoq qo'llari ham juda baquvvat polvon varianti. Bu uchinchisi. Ikkalasi bir yerga bo'lsa, Shuhratjon. Qancha deysiz? 20 million 500 ming so'mdan kamini qilib beraman. 20 million 500 ming so'mdan kamiga xayrga o'tib beriladi. Beriladi. Telefon qilgan odamni xudo xohlasa lekin ishi bitadi. Ana endi o'sha eng oxirgisi o'sha kurakchi chiqargani. Ha, kurakchi chiqqan bo'lgan. Orqa o'shalar pachka variantlar, lekin bo'yi ham 1.30 plyus, 1.30. Ko'kragimdan kelyapti. Shu bo'ylari ham 1.30, oyoq qo'llari baquvvat, o'ta uzun varianti. Bu ham oyoq qo'llari qarang, istagan tuyoqda. Istagan tuyoq. Bundan o'sib ketmagan, xudo xohlasa gandillari ham yaxshi. Olishadi, yemlashaveradi, yemni ko'taraveradi jonivor. To'g'ri, yemga tashishaveradi. Yemga tashishaveradi. Buni narxi 21 million 500 ming so'mga kamini qilib beradi. 21 million 500 ming so'mga kamiga xayrga o'tib beriladi. Ha, kamiga xayrga. Bo'lsa telefon qilgan odamni ishi bitadi. Ishi bitadi. O'sha polvon variantlari. Akalar, video davomida xato va kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz, bugungi videoga yakun yasaymiz.